Assalomu alaykum. Men Baxtiyor va Fatima. Sizlarni o'zbek tili tarixi fanining mazmun mohiyati bilan tanishtirib o'tmoqchiman. O'zbek tili tarixi fanining mazmuni. O'zbek tili tarixi o'zbek tili fonetikasi, grammatikasi va leksikasining qurilish tarixidir. O'zbek tili tarixi o'zaro bog'liq bo'lgan ikki mustaqil predmetni o'z ichiga oladi. Bu predmetlar o'zbek tilining tarixiy grammatikasi va adabiy til tarixidir. Bu ikki predmet ichki jihatdan bir-biriga bog'liq bo'lsa-da, ularning o'rganish usullari, tekshirish obyektlari bir-biridan farq qiladi. Tarixiy grammatika tilining fonetik sistemasi taraqqiyotini, grammatik strukturasining rivojlanish jarayonlarini o'rgansa, adabiy til tarixi tilning ijtimoiy hodisalar bilan bog'liq munosabatini, uslublar taraqqiyoti va ularning turli ko'rinishlarini tekshiradi. Fanning maqsadi talabalarni o'zbek tili tarixi fanining shakllanishi, tarixiy ildizlari, dialektal asosi, taraqqiyotini belgilovchi lingvistik va ekstralingvistik omillar bilan tanishtirish, o'zbek tili tarixining qadimiy turkiy til manbalari va o'zbek tilining tarix grammatikasi bo'limlariga oid nazariy, amaliy bilimlar bilan qurollantirish, shu jumladan til birliklarining struktur, semantik, funksional, voqealanish xususiyatlari, amaliyoti, lingvopragmatik jarayonlar tavsifi, nutqning og'zaki va yozma shakllari, amaliy ko'rinishlari haqida ma'lumot berish, talabalarda lingvistik bilim malakasini hamda tildan foydalanish layoqatini shakllantirish. Shuningdek, o'zbek tili tarixi fanining nazariy va amaliy masalalari yuzasidan bilim berish mobaynida talabalarni mazkur bilimlarning ta'lim bosqichlari darsliklarida qamrab olinishi darajasi bilan tanishtirishdir. Fanning vazifalari: o'zbek tili tarixi fanining shakllanishi, tarixiy ildizlari, dialektal asosi, adabiy til taraqqiyoti va boyishining belgilovchi lingvistik, ekstralingvistik omillar haqida talabalarga ma'lumot berish, O'rta Osiyo xalqlari yozuvi tarixi, Uyg'ur yozuvi, qadimgi turkiy til manbalari, ularning fonetik fonologik, leksik semantik, morfemik, derivatsion grammatik sathi birliklarining xususiyatlarini qiyosan o'rganish, bu sohadagi dolzarb muammolarni aniqlash, o'zbek tili tarixi nazariy amaliy masalalarining ta'lim bosqichlari darsliklarida qamrab olinishi, o'qitilishi, o'rgatilishi darajasini tahlil qilish, talabalarda o'zbek tili tarixi fanining sistem struktur, funksional xususiyatlarini tahlil qila olish ko'nikmasini shakllantirishdir. Yuqoridagi maqsad vazifalardan kutilayotgan natijalar quyidagilar. Fan bo'yicha talabalarning bilim, ko'nikma va malakalariga quyidagi talablar qo'yiladi. Talaba o'zbek tili tarixi fani bo'yicha bakalavr bosqichida O'rta Osiyo xalqlari yozuvi tarixi, Uyg'ur yozuvi, qadimgi turkiy til manbalari va ularda yuz beradigan singarmonizm hodisasi haqida izchil, aniq, keng qamrovli ilmiy amaliy ma'lumotga ega bo'lishi, qadimgi turkiy tilning grafika, fonetika, morfologiya va yordamchi so'z turkumlari, ularning o'ziga xos xususiyatlari haqida nazariy bilimlarga ega bo'lishi, o'zbek tili tarixi grammatikasining qurilishi, morfologiya va sintaksis bo'limlarining o'ziga xosligi, mustaqil so'z turkumlari va ularda so'z yasalishi, so'zning morfologik shakllari, kategorial shakllar, morfologiya va sintaktik birliklarni tasnif va tavsiflash ko'nikmasiga ega bo'lishlari lozim. Shuningdek, o'zbek tili tarixi grammatikasiga oid mustaqil va yordamchi so'zlar, modal, umdo va taqlid so'zlar, ularning leksik semantik funksional xususiyatlari, so'z birikmasi, gap sintaksisi bo'yicha badiiy adabiyotlardan materiallar to'plashi va ularni tahlil qilishni o'rganish, faktik materiallar asosida ma'lum nazariy xulosalar chiqara bilish malakasiga ega bo'lishlari talab qilinadi. Ushbu kursni o'qitishda zamonaviy pedagogik va axborot texnologiyalaridan foydalanish imkoniyatlari quyidagilardan iborat. O'qitishning interaktiv usulini qo'llash uchun samarali metodik usullardan foydalanish. Case study, bliss so'rov, modellashtirish, sequen, Venn diagrammasi, T jadvali, klaster, baliq skeleti, aqliy hujum kabi metodlar yordamida talabalarning bilimlarini tekshirish, mustahkamlash, test savollarini tuzish,
Masofaviy o'qitishni tashkil etish bo'yicha kompyuterda bajariladigan dasturlarni o'qitish jarayoniga tatbiq etishdir. O'zbek tili tarixi moduli quyidagicha taqsimlangan: ma'ruza 36 soat, amaliy 106 soat, mustaqil ta'lim 104 soat tashkil etadi. Kurs yakunida talabalar fanga oid uslubiy va nazariy ma'lumotlarni to'liq egallashi, tahlil malakalarini o'zlashtirgan bo'lishi, mavzu mazmuni yuzasidan mustaqil nazariy xulosa bera olishi va nazorat shakllarining barcha turlarini topshirishlari shart.